Jahonning ko'plab mamlakatlarida qoyatoshga chizilgan suratlarni ko'rish mumkin. Shulardan biri Ozarbayjonning Qobuston davlat tarixiy badiiy qo'riqxonasida joylashgan. 537 gektar hududni qamrab olgan mazkur qo'riqxona haqida Dilnoza Saidova hikoya qiladi. Jahonning ko'plab mamlakatlarida qoyatosh suratlarini uchratish mumkin. Shulardan biri Ozarbayjonning Qobuston davlat tarixiy qo'riqxonasidir. Bokudan 60 km janubda joylashgan bu arxeologik qo'riqxona hududi 537 gektarni tashkil etadi. Qobuston yer yuzining sir-sinoatlarga boy manzilgohlaridan biridir. Bu yerdagi har bir toshga diqqat bilan razm solsangiz, bunga o'zingiz amin bo'lasiz. O'zimizning sarmishsoni yodga soluvchi Qobuston qo'riqxonasida ibtidoiy odamlar tomonidan chizib qoldirilgan 6000 dan ortiq qoyatosh suratlari mavjud va bu yerga har yili dunyoning barcha burchaklaridan juda ham ko'plab sayyohlar aynan ana shu san'at asarini tomosha qilish uchun kelishadi. Qobuston yodgorliklarini ikkiga bo'lib o'rganish mumkin. Birinchi guruhga qoyatoshlardagi suratlar kirsa, ikkinchi guruhga ibtidoiy odamlarning manzilgohlari va boshqa obyektlarni kiritish mumkin. Qo'riqxonaning xalqaro miqyosdagi ahamiyatini inobatga olgan holda 2007 yilda Qobuston qoyatosh suratlari UNESCO ning jahon madaniy yodgorliklari ro'yxatiga kiritildi.